خوش آب هوا سر میتن قطقم آب هوا سر میتن قطقم این درد که دوا سر میتن منزل خوش آب هوا سر میتن قطقم این درد که دوا سر میتن Assalomu alaykum. Biz bugün Navoiy shahrida mana shunday ulan u laparlar qurshovida Navruz ayyomini boshlab yubordik. Navoiy viloyati ko'p millatli xalq bo'lib, bu yerda o'zbek, qozoq, qirg'iz, rus barcha millat vakillari o'zlarining qadriyatlariga hurmat e'tibor ruhi bilan bugün Navruz ayyomini tantana qilishmoqda. Biz hozir Navoiy viloyati ma'naviyat va ma'rifat bo'limi rahbari Akrom Muqimov bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Tantanalar qanday? Kayfiyat qanday? Tayyorgarlik qanday? Albatta, assalomu alaykum. Juda ham kayfiyat ko'tarinki, qarang, bizning viloyatimiz aynan ko'p millatli bo'lganligi bois hurmatli prezidentimiz tomonidan chiqarilgan qarorni ijrosini bugundanoq boshlab yubordik. Qarang, bugungi tadbirimizni shiori biz ko'p millatli, bir maqsadli, yuksak ma'naviyatli xalqmiz shiori ostida ushbu tadbirimizni boshlab yubordik. Xalqimizda ko'tarinki kayfiyat, ayniqsa ko'p millatli xalqimizning vakillarini bir yoqadan bosh chiqarib Navruz bayramini nishonlayotganligimiz mana o'zi ko'zlardan ko'rinib turibdi. O'ylaymanki, ushbu tadbirlarimizni yanada ko'paytirsak, har bitta hududga, har bitta jabhaga Navruz bayrami bilan kirib borsak, xalqimizni yanada kayfiyati ko'tarinki bo'ladi. Mana shunaqangi tinch, musaffo osmonimizga, mustaqil O'zbekistonimga, O'zbekistonimizga shunaqangi bayramlar yarashaveradi. Albatta, shu fursatdan foydalanib kirib kelayotgan Navruz hammaga muborak bo'lsin. Barchamizga yaxshilik, izgulik olib kelsin. Viloyat ma'naviyat ma'rifat bo'limi doim mana shunaqangi mamlakatimizni bayramlarini yuksaltirishda xizmatga shay va tayyor deb o'ylayman. Rahmat. Rahmat. Ichindan ham Navruz bayrami nafaqat yangilanish va yasharish ayyomi, balki obodlik, mehr saxovat ayyomi desak mubolag'a emas. Bu kunda xayru saxovat yana ham o'z bo'yi bastini ko'rsatadi. Keksalar holidan xabar olinadi, bemorlar holidan xabar olinadi. Urushganlar yarashadi, gina kudoratlar unutiladi. Mana shunisi bilan ham qadr qimmatga, ahamiyatga ega bayram desak mubolag'a emas. Bugun ham bayram arafasida mana shu Navoiy viloyatining barcha hududlaridan, tuman va shaharlaridan folklor jamoalari xalqimiz kelib, axil inoqlik bilan bayramni nishonlashyapti. Mana bu tomonda olis qadimiy Nurota tumani jamuljam bo'lishgan aynan folklor jamoasi a'zosi Norbibi Davlat va uning dil izhorlari bilan tanishamiz. Assalomu alaykum Norbibi opa. Aynan Nurota tumanining o'ziga xos an'analari qanday? Bizning qadim Nurotamizda Navruz bayrami o'ziga xos urf-odatlar, an'analar, qadriyatlar bilan birgalikda nishonlanadi. Uloq o'yinlari, ko'pkarlar, sumalak sayrlari, xo'roz, qo'chqor janglari, arqon tortishlar va hokazo milliy o'yinlar bilan o'ziga xos bir ajoyib tarzda nishonlanadi. Biz mana Navruz shukuhi yurtimizda kezib yuribdi. Biz nurotaliklar ham bugungi ajoyib bayram shodiyonasiga milliy taomlarimiz, urf-odatlarimizni tarannum etuvchi qo'shiqlarimiz bilan birga ishtirok etmoqdamiz. Fursatdan foydalanib butun viloyatimiz xalqini, butun mamlakatimiz xalqini Navruzi olam bilan samimiy muborakbod etamiz. Qadriyatlarni, an'analarni ulug'laydigan xalqimiz doimo bayramlarga, shodliklarga ko'milib yashasinlar. Bayram barchaga muborak bo'lsin. Rahmat Kattaxon. Chindan ham Navruz ayyomi milliy qadriyatlarimizni, ayniqsa unutilib borayotgan qadriyatlarimizni kuy qo'shiqlar sadosi ostida bizga eslatib turgani bilan ham qadr qimmatlidir. Mana bu tomonda shimoliy hududimizdan Zarafshon shahridan tashrif buyurgan viloyatdoshlarimiz ham tashrif buyurgan aynan Zarafshon shahar ma'naviyat va madaniyat bo'limi rahbari Dilafruz Bahronova fikrimni davom ettirmoqchi. Zarafshon hududida bayram ayyomiga tayyorgarlik qanday, kayfiyatlar qanday umuman? Ma'lumki, biz mana shu dunyoning qadriyatlari qadr topgan, o'zini ma'naviyati, san'ati va madaniyati yuksak darajada bo'lgan yurtda yashaymiz. Uning jozibadorligi, uning o'sha rang-barangligi barchamizni, qalbimizni faqat va faqat g'ururga to'ldiradi. Mana bugun mana bunday sayllarni o'tkazilishi bahor ayyomida bu o'sha milliy qadriyatlarimizni, milliy an'analarimizni avloddan avlodga o'tayotganligidan, uning saqlanib qolayotganligidan dalolat beradi. Bugun bizni mana Zarafshon shahrimizda ham barcha sektorlarimizda, barcha mahallalarimizdan bayram kayfiyatlari, sumalaklar boshlandi. Bundan 10 kun avval ham biz o'zimiz mana shu sumalak sayllarini boshlab bergandik. Biz mana shu 3000 yillik tarixga ega bo'lgan mana shu xalqimiz ma'naviyatini ko'rsatish bizni ham qarzimiz,
ham farzimiz hisoblanadi. Va mana shu bilan birgalikda biz obodonlashtirish ishlarini amalga oshiryapmiz. Hozirgi kunga qadar mana shu 5000 dan ortiq daraxt ko'chatlari mahallalarimizda o'tkazildi. Va mana shu yosh avlodimiz qalbida ularni o'sha yuksak ma'naviyatli qilib tarbiyalashda mana shunday folklor jamoalarini, mana shunday ma'naviyatimizni yuksak darajada ko'rsatishni bahor ayyomini sayllarini o'rni boshqacha bir hisoblanadi. Albatta, bahor ayyomi, ayniqsa Navro'z ayyomi nafaqat kuy qo'shiqlari bilan bayram, balki ko'ngillarni obod etishi, atrof muhitni obod etishi bilan ham dillarga yaqin. Bu kunda baraka urug'lari qadaladi, bu kunda ko'chatlar, gullar ekiladi. Kelajak avlodga albatta katta tarbiyaviy ahamiyatga ega. Bizning diqqatimizni tortayotgani esa dosh qozon to'la sumalak atrofida ulanov laparlarning jaranglayotgani, yaxshi niyatlar, ezgu niyatlar bilan qozon kavlayotgan mehmonlarimiz. Aynan Uchquduq tumani ma'naviyat va ma'rifat bo'lim rahbari Janagul Bulitbayeva, bizning viloyatimiz, shahrimiz mehmoni. Janagul opa, Navro'z kayfiyatlari, bayram kayfiyatlari qanday? Juda ham ajoyib. Mana bugun biz Uchquduq avdanidan Navoiy volusina 350 km uzoqlikdagi Uchquduq avdanidan o'zi Navro'z mayramin tantanali ravishda nishonlash uchun ma'naviyat ma'rifat bo'limining tashabbusi bilan tashkil etilgan tadbirga ishtirok etibatirmiz. Albatta bugun juda ham ajoyib tadbir bo'ldi. Chunki qozoq xalqining da o'ziga jarasa ulttiq dasturlari bor. Bizning Uchquduq avdonida da o'zi Navro'z sayli boshlanib ketdi. Bizning Uchquduq avdonidagi har bir mahallalar kesiminde Navro'z sayli bo'lib o'tib atar. Onda mahallalardagi xalqimiz o'zining Navro'z ko'chalarini pisirib, qo'shni qulandarini chaqirib, uylarini dasturxonlar yozib, qurt-urumchiliklarni qo'yib, barlig'in qo'noq qilib, Navro'zda yaxshi tilaklar, yaxshi niyatlar aytib aytadi. Mana bugungi tadbirimizning eng quvonchli yeri mana kelgan aqjavliqda ajilerimiz jastarimizga o'zlarining ulug' dasturlarini dartib men bizga ulgi bo'lib o'tir. Kattakon barliqlaringiz qutti bo'lsin. Kattakon rahmat. Chindan ham mana shu Navro'z ayyomi mehr oqibat ayyomi deb bejizga aytishmaydi. Ayniqsa doshqozon atrofida yaxshi niyatlar bilan sumalak kavlar ekanmiz. Elu yurtimizga tinchlik so'raydi xalqimiz. Shu jumladan men ham yurtimiz tinch bo'lsin, xalqimiz omon bo'lsin deymiz. Yosh avlodimiz ma'naviyatli, ma'rifatli bo'lsin deymiz. Navoiy shahrida Navro'z ayyomi mana shunday ko'tarinki kayfiyatda yaxshi niyatlar bilan davom etmoqda. Azizlar, Navro'z ayyomingiz muborak bo'lsin.